davlatimiz <imitation> rahbari mamlakatimizni har tomonlama taraqqiy ettirish uning jahon miqyosidagi shon shuhratini oshirishga katta hissa qo'shayotgan davlatimiz iqtisodiyoti va aholi farovonligini yuksaltirishda ibrat va namuna bo'lib kelayotgan yurtdoshlarimizni o'zbekiston respublikasi mustaqilligining 30 yilligi esdalik nishoni bilan mukofotlash to'g'risidagi farmonga imzo chekdi o'zbekiston respublikasi mustaqilligining 30 yilligi esdalik nishoni bilan mukofotlash to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoni yangi o'zbekiston tarixidagi buyuk va shonli sana vatanimiz mustaqilligining 30 yillik bayramini xalqimiz katta shodu hurramlik bilan kutib olmoqda mamlakatimizda yangi demokratik davlat fuqarolik jamiyati barpo etish yo'lida o'tgan davrda amalga oshirilgan ulkan ishlar erishilgan yuksak natijalarda hech shubhasiz hayotimizning turli soha va tarmoqlarda fidokorona mehnat qilayotgan yurtdoshlarimizning beqiyos hissasi bor bunday olijanob insonlarning el yurt oldidagi xizmatlarini e'tirof etish va munosib taqdirlash vatandoshlarimiz ayniqsa yoshlarimizni yuksak marralar sari ruhlantirish ular qalbida vatanga muhabbat va sadoqat tuyg'ularini kuchaytirishda muhim ahamiyat kasb etadi mamlakatimizni har tomonlama taraqqiy ettirish uning jahon miqyosidagi shon shuhratini oshirishga katta hissa qo'shayotgan davlatimiz iqtisodiyoti va aholi farovonligini yuksaltirishda ibrat va namuna bo'lib kelayotgan jamiyatimizda tinchlik va barqarorlik millatlararo totuvlik va bag'rikenglikni ta'minlash yosh avlodni sog'lom va barkamol insonlar etib voyaga yetkazish ularni vatanparvarlik milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalashda alohida fidoyilik ko'rsatayotgan yurtdoshlarimizni o'zbekiston respublikasi mustaqilligining o'ttiz yilligi esdalik nishoni bilan mukofotlash maqsadida birinchi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi o'zbekiston respublikasi mustaqilligining 30 yilligi estalik nishoni bilan taqdirlash bo'yicha davlat organlari va tashkilotlari jamoat birlashmalari va boshqa respublika idoralari hamda qoraqalpog'iston respublikasi jo'qorg'i kengasi viloyatlar va toshkent shahar hokimliklari tomonidan taqdim etilgan ro'yxatlarni ko'rib chiqsin va tasdiqlasin ikkinchi o'zbekiston respublikasi oliy majlisi senatining raisi o'zbekiston respublikasi oliy majlisi qonunchilik palatasining spikeri o'zbekiston respublikasining bosh vaziri vazirliklar idoralar va jamoat birlashmalarining respublika organlari rahbarlari qoraqalpog'iston respublikasi jo'qorg'i kengashi raisi viloyatlar va toshkent shahar hokimlari va boshqa mutasaddi rahbarlar o'zbekiston respublikasi mustaqilligining 30 yilligi estalik nishonlarini mustaqillik bayrami munosabati bilan o'tkaziladigan tadbirlarda o'zbekiston respublikasi prezidenti nomidan tantanali vaziyatda topshirishni ta'minlasin uchinchi o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi o'zbekiston milliy axborot agentligi o'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi va boshqa ommaviy axborot vositalariga o'zbekiston respublikasi mustaqilligining 30 yilligi esdalik nishonlarini topshirishga bag'ishlangan tadbirlarni keng yoritish tavsiya etilsin to'rtinchi mazkur farmonning ijrosini nazorat qilish o'zbekiston respublikasining bosh vaziri aripov va o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi rahbari nizomiddinov zimmasiga yuklansin o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev